<gülme> bugun sizlar bilan Chanelni obzor qilamiz 80 taligini. 80 talik Chanel o'zi qanaqa bo'ladi uzunligi 80 talik bo'lgani uchun 80 talik deb aytiladi Xo'p, yoqasi joy yopiq bo'lmaydi ochiqroq bo'ladi и makyaj qilganda ham boshqa qilganda ham tegib ketmaydi uncha munchaga bir xillar yuragi siqadigan odamlarga ham yaxshi model asab buzmagan yuragi siqmagan yaxshi yengil narsa Yosh o'rtaga ham yoshi kattaga ham ketaveradigan model xullas ranglari kudra некрашенный bo'yalmagan kapuchino rangi to'qi undan keyin коричневый краный rangi undan keyin dimchitiй rangi kudra rangi krashenый mana boshida ko'rsatgan rangi крашенный bo'ladi bu mana bunisi bo'lsa сeрый bo'ladi seriy saksontalik bu sobul rang bundan keyin karemel deb ham aytamiz buni bir xil payt и cheри deb ham aytamiz bir xil payt buni rangi grafit bunisini черный brillиант E, cherniy brilliantimizni bu spinka emasi spink ham bor buni и e, bu yerda hozir ko'rayotgan del ichida hammasi высhiy sort hisoblanadi bitta shu grafiti rangini oldiga olib chiqib ko'rsataman ko'rishinglar mumkin bu ikkinchi sort hisoblanadi birinchi sort emas bosida farqi bo'ladi borsi sal uzunroq bo'ladi и dag'alroq bo'ladi oshani hisobiga ikkinchi sort bo'ladi bular bo'lsa mana высший sortham unaqa uzun bo'lmaydi norma bo'ladi и yaxshi tovar hisoblanadi xullas официальный garantiyasi ikki yil chegirma bilan beryapmiz bularni hammasi o'ttiz foizlik chegirmaga tushgan o'n oltinchi cчислоgacha xudo xohlasa kelsanglar oliosanlar yoninglarga qoladi sog' bo'linglar salomat bo'linglar dosтавка kerak bo'lsa dunyo bo'ylab tekin bemalol telefon qilib verasizlar